AQSh O'zbekistondan afg'onistonliklarni qabul qilishni so'ramoqda. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya va layk tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. AQSh O'zbekistondan bir necha ming afg'onistonlikni qabul qilishni so'ramoqda. Ommaviy axborot vositalari bu haqda xabar beradi. AQSh Tojikiston, Qozog'iston va O'zbekistondan amerikaliklarga yordam bergan 9 ming afg'onistonlikka vaqtincha boshpana berishni so'ramoqda. Bu haqda Bloomberg o'z manbalariga asoslanib yozmoqda.